Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar. Bugungi sotuvga chiqqan kvartiramiz Urganch shahrimizda 4-dahada Amina do'konining yonida 4 qavatli binoni 4-qavatida 5 xona kvartira bilan tanishib o'tamiz, azizlar. Bu yerda bilasizlar, hech qanday muammosi yo'q, yo'l ham yaqin yerda joylashgan domimiz. Transport 18 marshruti o'tib turibdi. Bu yerimiz Gullan yo'li. Bu yon tarafimizda автодорожный kollej, Gidro kollej, keyin Narxoz universiteti, Rayhon bozor, keyin to'g'ri urologiyaga ketsangizlar bo'ladi. Shundan Dehqon bozor ham o'tib ketsa bo'ladi. Dehqon bozor, Rosentr bozor, Darital, Olimpiya hamma o'ng'ayli yerda. Bu tarafimizda Asr to'yxona, keyin eski mashin bozor, bu yerda esa Amina do'kon joylashgan. Yon atrofida hamma удобство lari bor. Magazin, bog'cha, maktab, suv, свет, gazdan umuman muammosi yo'q. Ham кирпичный дом da 4-qavatda 5 xona kvartira. Hali joydan umuman kamis yeri yo'q. Shahrimizning ajoyib bir zo'r место sida joylashgan. Ko'rib turganingiz, yon atrofi ham chiroyli qilib daraxtlar bilan chiroyli qilib bezatilgan, azizlar. Ketdik esa birgalikda ko'rib tanishib o'tamiz. Bismillah deb kvartiramizga ham kirib keldik. Kirgandan shu chap tarafimizda bu yerda yana dala hisobida foydalanadigan место si, ya'ni bir xona bu yerda. O'zi oshxona bo'lgan, oshxonani verandaga o'tilganlar. Xonadonimizda ayrim jihozlar qiladi, ayrimlar olib ketiladi. Kelganda mulkiyatini o'zlari bilan gaplashib olaverasizlar. Bu yerda yana rakovinalar qo'yilgan, suv kelib turibdi, 4-etaj bo'lsa napora yaxshi. Bu yerda yana kafellar ham qilingan, devorlar обои. Потолок lar o'rtalarına tuzuk, chetlari gipsokarton bilan qoplangan chiroyli qilib, oyoq tellari pol, hamma yeri pol qilingan ekan. Bu tarafimizda yana bu yerda санузел i, kattalar uchun спальный, bu yoqda bir детский спальный, общий 5 xona bor. Zali, zaldan keyin yana to'rda 2 xonasi bor спальный si. Bilan chetdan tanishtirib boraveramiz. Bu yerda ovqatlanadigan место si, aynalar, ak faramlarni 100% hammanik. Bu yerda oshxona joylashtirilgan. Devorlar ham, потолок lar ham plastik, вытяжка lar ham bor, gaz plitalar ham o'rnatilgan. Bu yerdan кухонный mebellar bor, кухонный mebellar qiladi. Bu yerimiz oyoq tellari kafel qilingan ekan. Qayerlar hamma pol. Кирпичный дом da, shahrimiz zo'r место sida, 4-dahada, Amina do'kon yonida. 4 qavatli binoni 4-qavatida 5 xonali kvartira. Endi 3,5 metr bu yerimiz. Uzun olsa bir 8 metrlar bor, hurmatli vatandoshlar. Bu yerda yana konditsioner ham o'rnatib qo'yibdi ekanlar. Radiatorlar ham ikki yerda qo'yganlar. Zalimizda yaxshi qizishi uchun aynalari plastik ramlarini. Bular pol. Hurmatli vatandoshlar. Yerimiz esa ya'ni спальный qismi bo'ladi. Eni 2,60, uzunasi 4 metr размер larda. Radiatorlar bor, aynalar plastik ramlardan. Devorlar однотонный fonda. Bu yerda esa eshiklar yog'och eshiklardan. Bu yerda кладовка si kichkina, mayda juda qo'yish uchun, yana banka qo'yish uchun удобство lar qilingan. Стеллаж qilib, chiroyli qilib qo'yibdilar кладовка chasini. Bu yerimiz ham bir спальный si, bu ham 2,60, uzunasi 4 metr размер larda. Bu tarafimizda balkon qismi bor, ochiq balkon, kir sarish uchun, bir mayda juda qo'yish uchun ham yer bir место. Hurmatli vatandoshlar, ориентир i Amina do'koni yoni, shahrimizda zo'r место da. Bu yernikini yarmi eshiklardan. Bu yerimiz 3,5 4 размер da tushgan. Спальный qismi bo'ladi kattalar uchun. Aynalar bu ham plastik ramlangan, devorlar однотонный fon. Bu yerda bilasizlar, gaz, свет, suv, transportlar hech qanday muammosi yo'q. Bu yerimiz санузел imiz ham полный tayyor, kafeldan chiqib turibdi, oyoq tellar ham, vanna unitazlar ham o'zi ekan, kir mashin точка larcha bor. Aristonlar ham qo'yilgan. Потолок esa plastik. Bu yerda zamonaviy духовный настенный отопление qo'yilgan. Stabilizatorlar ham bor. Gaz счётчик lar bu yerda joylashgan ekan. Hurmatli vatandoshlar, radiatorlar ham qo'yilgan. Yonidan, hurmatli vatandoshlar, 18 marshrut o'tib turibdi. Transportdan, bog'cha, maktablar ham hech qanday muammosi yo'q. Bu yerimiz 2,5 4 metr размер larda, devorlar однотонный fon, aynalar plastik ramlaridan. Eshiklari yog'och eshiklardan. Shahrimizni zo'r место si, yon atrofida magazin deysizmi, apteka deysizmi, больница deysizmi, Raysentr bozor ham yoki Olimpiya stadioni, Darital, Dehqon bozor ham. Sal yaqinga chiqsangiz 19 marshrut ham yurib turibdi. Dokumentidan ham muammosi yo'q. Xohlasangiz ikkilamchi kredit ham olishlaringiz mumkin joyimizda. 3 yil to'lib o'tgan, налог chiqmaydi. Ham кирпичный дом da 4 qavatli binoni 4-qavatida. Yo'l ham yaqin yerda joylashgan. Hurmatli vatandoshlar, Narxini ekranda yozib qoldiramiz, bemalol kelib ustida savdolashib olishingiz mumkin. Hammaga sog'lik, salomatlik tilaymiz. Keyingi roliklarda ko'rishguncha xayrlab qolamiz.